Joe Biden Washington siyosiy doirasi asl namoyandasi. U 36 yil senatda, 8 yil vitse-prezident sifatida ishlab, AQSh poytaxti siyosiy maydonida shakllangan. Endi esa Qo'shma Shtatlar siyosatini shakllantirish imkonini qo'lga kiritdi. Janob Biden AQSh tarixida saylangan eng keksa prezident bo'lmoqda. Boshqa zamonaviy siyosatchilardan farqli tarzda u ayni mavqega erishish uchun o'ta sinchkov tekshiruvlardan o'tmadi. Jo Baydenning Donald Trump emasligi ham ko'plab amerikaliklar nazdida unga ovoz berish uchun yetarli edi. Ammo u nima qilmoqchi? Bayden prezidentlik uchun kurashda o'zining 40 yillik siyosiy qadriyatlariga tayandi. U mutadil markazchi, xuddi Obamaning davomchisidek tuyuladi. Ammo demokratlar partiyasi tarafdorlari bugun boshqacha. Ular soliq, tibbiyot va atrof muhit masalasida katta o'zgarishlar istashmoqda. Jo Bayden uchun muhim masala o'zining murosaga moyilligi va unga ovoz berganlarning umidlari o'rtasida muvozanatni saqlash bo'lishi mumkin. Bitta tavsiya. Demokratik partiyada ko'pchilikni tashkil etuvchi taraqqiyparvarlarning ishonch va qo'llovga erishing. Uning AQShdagi eng yuqori lavozimga erishish harakatlari qariyib 30 yil oldin boshlangan. Men shu o'rinda AQSh prezidentligi uchun nomzodimni e'lon qilishni maqbul topdim. U prezidentlik uchun ilk bor 1988-yili harakat qilgan. Biroq o'sha paytdagi Britaniya Leyboristlar partiyasi rahbari Neil Kinnock nutqidan ko'chirmachilik qilganini tan olgach, poygadan chiqqandi. Ikkinchi marta 2008-yili demokratlardan nomzod bo'lishga intildi, ammo yarim yo'lda Obamani qo'llashga qaror qildi. Olti muddatli senator ilk bor 1972-yili Delaware shtatidan saylangan. Ammo oilaviy fojia uning siyosiy faoliyatiga ta'sir etgan. 1972-yili senatga ilk kurash bosqichidan o'tgan Baydenning rafiqasi va chaqaloq qizi avtohalokatda qurbon bo'lishadi. U halokatda omon qolgan ikki o'g'li, Bo va Hunter yotgan kasalxonadan turib, senatda ish boshlash uchun ilk qasamyodini qilgandi. 2015-yili o'g'li Bo miya saratonidan vafot etadi. Jo Baydenning shaxsiy fojialar qarshisidagi matonati u oilaparvar, mehribon inson degan fikrlarni kuchaytirgan. Biroq uning uzoq yillik siyosiy tajribasiga qaramay, Bayden davlat boshqaruvini qanday uddalarkin degan savollar ochiq qolmoqda. Deylik, saylovoldi jarayonida o'ta ziddiyatli masalalarda qat'iyatli ko'rinmadi. To ishga kirishmaguncha ko'pchilik uning dasturiga katta ahamiyat bermaydi. Saylovchi sening rejalaringni to'liq bilmasligi esa muammolar keltirib chiqarishi mumkin. Qiyin siyosiy tanlovlarni ortga surish saylovoldi jarayonida ish berishi mumkin. Lekin bu bilan muammolar hal bo'lmaydi. Jo Baydenning Oq uyga yo'li oson kechmagan. Lekin uni hali oldinda bundan ham qiyin vazifalar kutayotganga o'xshaydi.